Amerika Qo'shma Shtatlarining New York shahrida George Washington nomli ko'prik bor. Turfa olam, hozirgi videorolikida mazkur ko'prik bilan bog'liq bo'lgan mudhish voqelikka boy ma'lumotlarni sizga namoyish etadi. Ko'prik Manhattan oroli va New York shahrini birlashtirib turadi. U 1927-yildan 1931-yilgacha bo'lgan davr ichida qurib ishga tushirilgan. 1931-yil 24-oktyabrda ko'prikning ochilish marosimi o'tkazilib, unga Amerika Qo'shma Shtatlari milliy qahramoni hisoblangan George Washington nomi berilgan. Ushbu ko'prik 1937-yilgacha, ya'ni yana o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari San Francisco va Kaliforniya o'rtasida barpo etilgan Oltin Darvoza ko'prigi qurilgunga qadar dunyodagi eng katta ko'prik unvoniga ega bo'lib turgan. Washington ko'prigi qurilgandan buyon dunyoda eng ko'p odam vafot etadigan, aniqrog'i o'z joniga qasd amalga oshiriladigan ko'prik hisoblanadi. Birgina 2015-yilning o'zida ko'prikdan 76 ta o'z joniga qasd qilish uchun sakrash amalga oshirilgan bo'lib, ulardan 18 tasi o'ta muvaffaqiyatli yakun topgan, ya'ni o'lim bilan yakunlangan. New York shahri ma'muriyati har yili kuzatuv kameralari sonini oshirishiga va shuningdek ko'prik soqchilarining sonini ko'paytirishiga qaramay, bu yerga o'z joniga qasd qilish uchun keladiganlarning soni yildan yilga oshib boryapti. Amerikalik ruhshunoslar bunday o'z joniga qasd qilishni o'ta aqlsizlik deb baholashgan. So'zlarga e'tibor bering. Bunday o'z joniga qasd qilishni, emas, endi negaligini aytamiz. Oldiniga o'zini o'ldirmoqchi bo'lganlar 65 metr balandlikdan suvga tashlab, ko'prikning balandligi 65 metr. Keyin hamma suyaklari singandan keyin suvdan chiqishga yoki cho'kmaslikka harakat qilishar ekan. Ammo bunday hollar aksariyat hollarda salbiy, ya'ni o'lim bilan yakun topadi. Ko'prik bu borada o'z faoliyatini boshlagandan buyon, aniqrog'i odamlar sakrashni boshlagandan buyon, sakraganlardan faqat 4 ta kishigina buyuk sakrashdan keyin omon qolgan. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, har yili New York shahri aholisining har 100 mingtadan 7 tasi o'z joniga qasd qilar ekan. Turfa olamni kuzating, antika ajoyibotlar olami sizga muntazir.